Qadrli Javohir bolam, yana Assalomu bir alaykum, marta- hurmatli prezident, yaxshimisiz? Hayajonlanib ketdi. Xursandman. Yoningdagi mana Mana shu katta yutuq bilan yoningda turgan ana shu ota onang, bobolaring, barcha yaqinlaring, murabbiylaringni ham hammasini muborakbod etaman. Rahmat kattakon, hurmatli prezident. Meni faqat xursand qilib yuribsan. Butun xalqimiz duoda edi. Mana shu duolari ijobat bo'ldi. Yurtimizni kuch qudratini, yoshlar nimaga qodir ekanini, uchinchi renessansni poydevori O'zbekistonda bo'lishini butun dunyoga tarannum etding. O'zbekiston shaxmat tarixida ilk bor FIDE nomzodlari turnirida muddatdan avval g'alaba qozonganing, bu, bilasanmi, musobaqada biron marta mag'lubiyatga uchramaganing, bir qancha rekordlarni yangilaganing, 13 ta o'yinda 6 ta ishonchli g'alaba qozonganing, bu Xorazmiy, Beruniy bobolarimizga munosib ish qilganing va Amir Temur bobomizni mana shu yubiley kunlarida bu ishni qilganing, juda xalqimiz xursand. Eng yuqori reyting grossmeysterlarni kuchli iroda va jasorat bilan mag'lub etding. Senga mana man degan shaxmatchilar ham tan beryapti. Mana shu uchinchi renessans bunyodkorlarini shijoatini yaqqol ko'rsatding va Dunyoga namoyish etding. Yana bir marta, bolam, tabriklayman, g'ururlanaman. Rahmat kattakon. Qahramonimizsan, shuni bilgin. Rahmat kattakon, hurmatli prezident. Albatta, ushbu hamma barcha g'alabalarim tagida yurtimizni qo'llab-quvvatlashi, shaxsan o'zingizni qo'llab-quvvatlashingiz hamda ushbu musobaqa tayyorgarligi uchun homiylar biriktirib berilishi va ushbu musobaqaga maksimal darajada kuchli tayyorgarlik ko'rishimni hammasi albatta bu zaminda yotibdi. Katta rahmat, Xudo xohlasa, albatta bu boshlanishi, olimpiadada ham yurtdoshlarimiz bilan g'alaba qozonishga harakat qilamiz hamda yilni oxirida bo'lib o'tadigan jahon toji uchun kurashda, Xudo xohlasa, o'shanda ham g'alaba qozonaman. Katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Men buni his qildim. O'zbekistonda hattoki bilbordlarda turgani menda juda ham katta hayajon uyg'otdi turnir mobaynida, to'g'risini aytsam. Har safar aytgan gapingni ustidan chiqayapsan. Shuning uchun yil oxirida nasib bo'lsa, jahon tojini ham vatanimizga va'da bergandek albatta olib kelasan, bunga man ishonaman. Rahmat, rahmat kattakon. Iloyim, ishonchingiz uchun rahmat. Iloyim, bu yo'lda senga omad va zafarlar har vaqtda tilayman. Doimo sog' omon bo'ling, bolam. Yurtimizda seni intiqlik bilan kutib qolamiz. Rahmat kattakon, sog' bo'ling, hurmatli prezident. Ishonch uchun katta yana bir bor rahmat. Hammaga, bobolariga Murabbiylarga mandan yana bir marta salom deb qo'ygin. Sog' bo'ladi. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling, ko'rishgancha omon bo'l, bolam.